Aziz vatandaşlar, muhojirotdagi o'zbek jurnalisti Ismat Xushevning Dunyo o'zbeklari teleloyihasi yana efirda. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan bismilloh deb bugungi dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bugun 14-dekabr 2019-yil. Ona vatanimiz O'zbekistonda ish kuni tugab, shanba dam olish kuni boshlandi. Dam olish kuningiz muborak bo'lsin, aziz vatandoshlar. Demak, bugun ertalab Toshkent vaqti bilan soat 8 dan 5-6 daqiqa o'tgan shu muborak damlarda biz yana sizning huzuringizda paydo bo'ldik. Dam olish kunlarimiz yaxshi o'tishi hayotimiz umr guzaronlik qilib turgan makonimizdagi imkoniyatlar, shart-sharoitlar, imtiyozlar, erkinliklar, hur fikrlik darajasi va hayot yashash tarzi, hayot kechirish mezonlariga bog'liq. Demak, O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotida inqilobiy o'zgarishlar davom etarkan, yangilik hech qachon eskilikni osonlik bilan yenga olmaydi. Shu nuqtai nazardan O'zbekistonda sodir bo'layotgan voqea va hodisalarni baholash kerak bo'ladi. Birdaniga farovon hayotni, birdaniga guliston bo'stonni hech qachon qo'lga kiritish imkonsiz. Shavkat Mirziyoyevga Islom Karimovning 27 yillik boshqaruv tizimidan juda katta va og'ir meros qoldi. Bu og'ir merosni 3 yilda yengib, o'zbek xalqini tamomila farovon hayotga olib o'tish bu juda qiyin va og'ir jarayon. Lekin O'zbekistonda bugungi kundagi davom etayotgan kurash va olib borilayotgan g'oyalar kurashi o'zbek xalqi yangilanayotgan O'zbekistonni qo'lga kiritayotganidan dalolat beradi. Yutuqlar, muvaffaqiyatlar fonida mana shu yaxshilikka, mana shu yangilikka tormoz berishga harakat qilayotgan eski davrni mahkam quchoqlab olgan mulozimlar, aqidalar, qusurlar jamiyatda hanuz saqlanib turganligini bizning bugungi hayotimiz yaqqol ko'rsatib turibdi. Lekin odamlarning ruhi baland, kayfiyati yaxshi, chunki biz istaymizmi, yo'qmi, O'zbekiston yangi prezident rahbarligida yangi insonparvar ulug'vor g'oyalarni davom ettirmoqda, mamlakatda juda katta bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Ayni paytda odamlarning ongini o'zgartirish, rahbarlarning quvvai hofizasini kengaytirish, hayotga tamomila yangicha nigoh tashlashga o'rgatish dek og'ir bir vazifa ham amalga oshirilmoqda. Bir so'z bilan aytganda, bugun O'zbekiston prezidentiga, O'zbekiston oliy rahbariyatiga, Abdulla Oripov boshchiligidagi O'zbekiston hukumatiga juda qiyin va ularning oldida juda katta, mas'uliyatli, zahmatli, qiyin, og'ir, lekin sharafli vazifalar turibdi. Ana shularni ijobiy hal qilishda o'zbek xalqi davlat rahbarining
hukumat boshlig'ining yonida kamarbasta bo'lib turmog'i kerak. Chunki jamiyatimizda har bir qadamda sodir bo'layotgan adolatsizliklar, nohaqliklar, qonunsizliklar alal oqibat o'zbek xalqi hayotiga putur yetkazadi. Shuning uchun ham xalq bir tanu bir jon bo'lib oyoqqa turmog'i, mamlakatda olib borayotgan yangilanish jarayoniga aktiv ishtirok etmog'i kerak bo'ladi. Bu borada o'zbek xalqi, xususan dunyo o'zbeklarining o'quvchi va muxlislari faol ekanliklari shundoqqina ko'rinib turibdi. Keyingi paytlarda o'zbek muxolifati lideri Muhammad Solih ancha siyosiy nimada maydonda faollashib qoldi. Dunyo o'zbeklari Muhammad Solih dohil xorijdagi, chet eldagi barcha vatandoshlarga bir xil ko'z bilan qarashga harakat qiladi. Biz O'zbekiston prezidentining siyosatiga mehr qo'yib, mamlakatda olib borilayotgan inqilobiy o'zgarishlarga kamarbasta bo'lib, ularni chin yurakdan qo'llab-quvvatlab, xorijda, Kanadada turib ham har bir yutug'idan prezidentni quvonsak, har bir kamchiligidan kuyunsak, ayni paytda biz hukumat va muxolifatga bir xil nigoh tashlashga harakat qilamiz. Shuning uchun ham dunyo o'zbeklarida O'zbekiston prezidenti dohil, o'zbek hukumati dohil, xorijdagi o'zbek muxolifati va uning liderlari haqida, faol a'zolari haqida muntazam maqola va materiallar berib boriladi. Biz faqat hukumatni targ'ib qilib, faqat hukumatni maqtash bilan chegaralanmay, ayni paytda hukumatga muxolif bo'lgan muxoliflarni ham, muxolifat rahbarlarini ham birdek berib boramiz. Mana hozir dunyo o'zbeklarida men O'zbekistonda olib borilayotgan ijobiy yutuqlar bilan birga o'zbek muxolifati lideri Muhammad Solihning kuni kecha Ozodlik radiosiga bergan suhbatini e'lon qildim. Mayli, biz ozodlik haqida, Muhammad Solihning keyingi fikrlari haqida keyingi dasturimizda gapiramiz, chunki kechagi dasturimizda Qarshi davlat universiteti dotsenti, falsafa fanlari nomzodi, 40 yilga yaqin Qarshi davlat universiteti, oldingi Qarshi davlat pedagogika institutida kafedra mudiri, dekan, prorektor, komsomol tashkiloti yetakchisi va boshqa rahbarlik lavozimlarida ishlagan Toshbotir Rasulovning Muhammad Solih fikrlariga munosabatini va boshqa o'rtoqlarimiz munosabatlarini eshitdik. Bugun ham bu munosabatlar davom etadi. Muhammad Solih qancha faollashgan sayin uning fikrlariga munosabat bildirmoqchi bo'lgan bizning muxlislar ham shuqadar ko'payib bormoqda. Demak, biz bu mavzuni keyingi dasturda davom ettiramiz. Muhammad Solih masalasini biz keyingi dasturga qoldiramiz, uning fikrlariga keyingi dasturda javob beramiz. Meni eshitib turgan do'stlarimiz, so'z olmoqchi bo'lgan, menga yozgan kishilar hammasi tayyorgarlik ko'rib turishlarini biz ularga keyingi dasturda so'z beramiz va Muhammad Solihning ozodlik va boshqa axborot nashrlariga bergan suhbatlarini eshitib ko'ramiz. Bugun men sizlarning huzuringizga, aziz do'stlar, Ozodlik radiosida e'lon qilingan bir maqolaning tahlili bilan chiqishni niyat qildim. Xo'p. Meni endi ko'rib turib qanday qilib hozir mana men nimani bosishim kerak? Mana men demak dasturlarimizni bular hozir men nima demoqchi bular? Tak, xo'p, mana telefonlar ham kelgani yomon emas, lekin hozir bevaqt keldi bu telefonlar. Tak. Tak, meni ko'rib turgan do'stlarimiz, keyingi dasturda Eva Yo'ldoshova xonim va boshqalar, keyingi dasturda biz sizlar bilan bemalol gaplashamiz. Hozirgi dasturda esa tinchgina Ozodlik radiosida e'lon qilingan bir maqolaga qaratamiz. Demak, aziz do'stlar, Ozodlik radiosi bugun Narxozda keng ko'lamli tozalash o'tkazilmoqda. Xodiyevdan keltirilgan zararni qoplash so'raldi degan
bir maqola e'lon qilingan, biz maqola bilan tanishamiz. Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetidagi korrupsiya holatlari bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati va prokuratura organlari 5-noyabrdan beri taftish o'tkazishmoqda. Taftish davom etar ekan 6-dekabr kuni universitet professor va o'qituvchilarini attestatsiyadan o'tkazish jarayoni boshlandi. Attestatsiya davomida 5-noyabr kuni ishdan olinib, jinoyat ishi figurantiga aylangan sobiq rektor Bahodir Hodiyevga yaqin sanalgan kadrlarning ishdan olingani iddao qilinmoqda. Bu haqda Ozodlikka bir-biridan mustaqil ravishda Oliy ta'lim vazirligi, Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti va taftish tafsilotlaridan bilvosita xabardor mulozimlar xabar berishdi. Attestatsiya komissiyasiga yaqin xodimlardan birining Ozodlikka bildirishicha, komissiya Hodiyev asos solgan tarmoq a'zolarini oliy ta'lim tizimidan uzoqlashtirishga urinmoqda. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti 2-chi binosining 1-chi qavati majlislar zalida O'zbekiston prezidentining sonli qarori va oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirining 1063 sonli buyrug'i asosida joriy yilning 6-dekabrdan ishlayotgan komissiya faoliyatiga oid hujjatlar to'plami Ozodlikda mavjud. Attestatsiya jarayoni 1063 sonli buyruqning 3 ta ilovasi asosida olib borilmoqda. O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vazirligida ishlaydigan Ozodlik manbasiga ko'ra, Narxozda bu 3 ta ilova to'riga ilinmaydigan o'qituvchi xodim deyarli yo'q. Chunki Narxozga yillar mobaynida tanish bilishchilik asosida o'qituvchi olingan. Aksar o'qituvchilar oddiy diktantdan 2 oladigan darajada savodsiz degan manba oshkor qilmaslik sharti bilan ba'zi hujjatlarni Ozodlikka taqdim qildi. Manba taqdim qilgan hujjatda attestatsiyadan o'tmadi degan xulosa asosida egallab turgan lavozimdan ozod qilinganlar haqida ma'lumot bor. Masalan, bitta kafedradan 5 o'qituvchi, yana bir kafedradan 9 o'qituvchi attestatsiyadan o'ta olmagan. Ozodlik tanishib chiqqan hujjatlarda ishdan olinganlarning aksar qismi savodsizligidan tashqari Hodiyevga yaqin bo'lgani bois ham lavozimidan ozod qilingani e'tirof etiladi. Attestatsiyadan o'tish jarayoni kuzatuv kamerasiga yozib olingan. Attestatsiyadan o'ta olmay ishdan bo'shaganlardan attestatsiya komissiyasiga e'tirozi yo'qligi haqida video iqrorlik yozib olingani haqida Ozodlikda ma'lumot mavjud. Chap bermoqchi bo'lganlar ham bor. Narxoz xodimlaridan birining ismi sir qolishi sharti bilan Ozodlikka aytishicha, eski rahbariyat attestatsiya komissiyasini chalg'itishga harakat qilmoqda. Ayrim rahbarlarning lavozimiga noqonuniy ravishda qayta-qayta tayinlangani aniqlandi. Biroq eski rahbariyat ishni bosti-bosti qilish harakatida. Eski rahbariyat asosan oddiy professor o'qituvchilarini qurbon qilish evaziga eski korrupsion elitasini kafedra mudirlari, dekanlar, o'quv boshqarma, magistratura, sirtqi va boshqa bo'lim boshliqlari hamda ichki o'rindoshlarini saqlab qolish payida. Ex-rektor Hodiyev jinoyat ishi figuranti. Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti yoki Narxozning 5-noyabr kuni ishdan olingan rektor Bahodir Hodiyevning o'zi universitetdagi korrupsiya tizimi bois ochilgan qator jinoyatlar figuranti sifatida uyidan tergovga qatnamoqda. Tergovga yaqin manbaning Ozodlikka iddao qilishicha, Hodiyevga keyingi 10 yil ichida davlatga uning faoliyati oqibatida yetgan zarar summasi aks etgan xulosa berilgan, ya'ni necha million yoki milliard dollar pul u topshirish kerak. Ozodlikka aniq summasi ma'lum bo'lgan bu raqam o'nlab million dollarni tashkil qiladi. Iddaoga ko'ra, agar Hodiyev o'zi yetkazgan zararning 3dan 1ini qoplab bersa, unga nisbatan yengillik qo'llanishi va'da qilingan. Tergovga yaqin manba iddaosiga ko'ra, Hodiyevning 2010 yil martidan 2014 yilning aprelgacha O'zbekiston Oliy va O'rta maxsus ta'lim vaziri bo'lgan davri ham tekshirilgan. Ayni o'sha davrda tergov guruhiga yaqin manba fikricha O'zbekiston Oliy tizimida poraxo'rlik konveyer usulida o'tkazilgan. Shuningdek, Hodiyevning 2014 yilning apreldan 2015 yil iyuligacha fan, ta'lim va madaniyat masalalari bo'yicha O'zbekiston prezidenti davlat maslahatchi sifatida ishlagan. 2015-2016 yillarda yoshlik siyosati, ta'lim, madaniyat va sport masalalari bo'yicha majmua rahbari hamda tegishli ravishda bosh vazir o'rinbosari sifatida faoliyat ko'rsatgan davridagi jinoiy sxema asosida pul yuvgani tekshirilib, zarar miqdori aniqlangan. Virtual sazoyi
jinoyat ishi tergov qilinayotgan bir paytda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligining rasmiy Telegram kanalida sobiq rektor Hodiyevni virtual sazoyi qilish kampaniyasi olib borilmoqda. Vazirlikning rasmiy Telegram kanalida chiqish qilgan Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi tashkiliy kadrlar boshqarmasi boshlig'i Bobur Omon Qodirov rektor korrupsiya bo'yicha ishdan olinganini yozdi. Rasmiy Telegram kanalida Chirchiq, Buxoro, Nukus va Toshkentdagi oliy o'quv yurti o'qituvchi va talabalari bir ovozdan Narxozdagi korrupsionerlarni la'natlab, boshqalarini hushyor bo'lishga chaqirishga o'tdilar. Navbatdagi attestatsiya Ozodlik Toshkent Davlat iqtisodiyot universiteti binosida o'tkazilayotgan attestatsiya tadbiridan ko'zlangan maqsad haqida universitet rahbariyatiga murojaat qildi. O'zini ilmiy kotibiyat vakiliman deb tanishtirgan suhbatdosh bu attestatsiyaning favqulodda emasligi va ilgaridan rejalanganini aytdi. Uning ta'kidlashicha, davlat granti asosida institutni tugatib, yangi ishga kelgan o'qituvchilar attestatsiyadan ozod qilingan. Shuhrat Bobojonov Ozodlik radiosi muxbiri. Demak, mana Shuhrat Bobojonovni tak, yaxshi. Demak, aziz do'stlar, mana sizga Ozodlik radiosi e'lon qilgan Narxozdagi bugungi vaziyat haqida bugun biz hozir mana bu teledastur e'lon qilingandan keyin bu maqolani ham saytga qo'yamiz. Demak, Ozodlik radiosi e'lon qilgan maqola bilan tanishdik. Aytishim kerak, Ozodlik radiosi O'zbekiston ijtimoiy siyosiy hayotidagi juda ko'p mana shunaqangi Toshkentdagi rasmiy manbalarga ma'lum bo'lmagan juda ko'p holatlarini birinchilardan bo'lib Pragadan turib e'lon qilish imkoniyatiga va jurnalistik mahoratiga ega. Biz bu haqda juda ko'p gapiramiz. Bugungi maqola ham Toshkentdan Narxozda borayotgan bu tekshiruv tafsilotlarini toshkentlik jurnalistlar olishga qiynalayotgan bir paytda Ozodlik radiosi mana shunday maqola bilan chiqishi bu albatta e'tiborga, e'tirofga loyiq. Xo'sh, Ozodlik radiosi tilga olgan bugungi mavzu bugun Narxoz jamoasi dohil butun O'zbekiston oliy dargohini, oliy dargohga kiruvchi barcha universitetlar, institutlar, umuman ta'lim dargohlarini qiziqtirib kelayotgan bir masala edi. Demak, Hodiyev ishdan olingandan keyin u oldin ministr bo'lib ishlagan yillar Karimov davrida va O'zbekiston prezidentining maslahatchisi bo'lib ishlagan davlat maslahatchisi bu ham Karimov davrida davrlar ham hammasi tekshirilayotgani va davlatga yetkazilayotgan summalar aniqlanayotgani va bu summalarni 3dan 1ini topib bersa ham demak jazo yengillanishi. Demak, bu o'zbek jinoyat delasida hech qachon bo'lmagan narsa. Bizda oldin qamadimi tamom, millionlab pulni yeb ketsa ham qamab 2 yil 6 oyda chiqarib yuborardi, puli ham o'zida qolardi hamma narsasi. Lekin bugun yangi rahbariyat yangicha choralarni, eng muhimi bu jinoiy ishlardan maqsad yetkazilgan davlatga zararni, pulni undirish, keyin jazolar mezonini ko'rib chiqish. Bu xorijda mana shunaqa, Yevropa davlatlarida bir millioner odam jinoyat ustida qo'lga tushsa, u davlatga yetkazgan pul ekvivalentdagi zararlarini qoplagandan keyin sud shunga qarab unga jazo tayinlaydi. Demak, O'zbekiston sudlov tizimida jinoyat ishlarini tergov qilish tizimlari ham Yevropa standartlariga yaqinlashib kelayotgani bu albatta quvonchli hol. Xo'p, Bahodir Hodiyev rektor bo'lgan davr haqida va Narxozdagi bu korrupsion tizimlarga O'zbekiston prezidenti atrofidagi mulozimlarning ham bevosita aloqadorligi haqida Ismat Xushovning e'lon qilgan maqolalarini ham tilga olmay o'tishning hech iloji yo'q, aziz do'stlar. Demak, biz mana bu yerda Rustam Qosimov oliy ta'limning kattasimi yoki mafiyaning otasimi degan bir maqolani e'lon qilganmiz. Bu maqola maqolani podzagalovkalari. Narxozdagi korrupsiyaga qarshi o't ochildi, lekin 14 ming dollar pora bilan qo'lga tushgan dekan endi birinchi prorektor. Narxozni qo'lda tutib turgan dinastiya ortida kim turibdi?
bobosi o'tirgan dekanlik kreslosida bugun uning nevarasi o'tiribdi. Endi navbat chevaragami? Davlat maslahatchisi Qosimov omon bo'lsa, narxoz mafiyasining rangi ro'yi somon bo'lmas. So'z boshi o'rnida va so'ng so'z o'rnidan biz sizga o'qib bersak, butun maqolaning ma'no mohiyati anglab yetadi. Prezidentning davlat maslahatchisi Rustam Qosimov hech shubhasiz mamlakatning eng yuqori davlat eshiloniga mansub bo'lib, davlat arbobi va yirik mansabdor shaxs hisoblanadi. U mansab darajasiga ko'ra bugungi O'zbekiston oliy rahbariyatining birinchi beshligiga kiradi. O'z sohasini nazorat qilishda prezidentdan keyingi ikkinchi shaxsdir. Davlat maslahatchisi o'ziga biriktirilgan soha va tizimdagi barcha vazir va hukumat a'zolari, qo'mita raislari, korporatsiya rahbarlari, rektor va direktorlarni taqdirini hal etishda, ularni bor yo yo'q qilishda asosiy rol o'ynaydi. U bu borada bosh vazir va uning o'rinbosarlariga ham bo'ysunmaydi, hisob bermaydi. Prezidentdan boshqa hech kim unga topshiriq bera olmaydi. Ana shunday buyuk arbob bilan to'qnashuvni biz nega ixtiyor etdik? Bunga bizni nima majbur qildi? Ochiq-oydin aytish kerakki, Rustam Qosimovga mening hech qanday xusumatim yo'q va bo'lishim mumkin emas. Aksincha, o'rtamizda shu kunga qadar ancha-muncha iliq munosabatimiz bo'lganini ham yashirmayman. Lekin yana bir narsani ochiq-oydin tan olishim kerak. Bugun yangilanayotgan O'zbekistonning buyuk ijodkori Shavkat Mirziyoyev yo'liga va g'oyalariga g'ov solayotgan, to'siq bo'layotgan har qanday shaxsni u O'zbekiston ichidami yoki tashqarisidami kim bo'lishidan qat'iy nazar, ko'rgani ko'zim, otgani uxim yo'q. Bu qaysarlik mening qonimga Ulug' Vatan urushi qatnashchisi bo'lgan rahmatli otamdan o'tgan bo'lsa ajab emas. U qaysar va o'jar, lekin adolatparvar va bir so'zli muallim edi. Rustam Qosimov prezidentning eng ishonchli davlat arboblari qatoridan joy olgan holda, unga va uning siyosatiga xiyonat qilayotganini 10 minglab kilometr naridagi olis Kanadada ham ko'rib bilib turibman. Rustam Qosimov prezidentga xiyonat qilayotgan, uning siyosatini shantaj va sabotaj girdobiga cho'ktirayotganlarning afsuski birinchisi ham oxirgisi ham emas. Men ularning to'la ro'yxatini dunyo o'zbeklarida bot-bot e'lon qilib turibman. Hali ularning juda ko'plari haqida batafsil o'qish imkoniga ega bo'lasiz degan umiddaman. Ularning bu xiyonatlarini ochmaguncha, qabih niyatlarini fosh qilmaguncha tinchimayman va qalamimga ham tin bermayman. O'zbekistonning eng yuksak mansablarini egallab, prezidentning yonida turib, unga xiyonat qilayotganlarni aslida Xudo ham kechirmasligi kerak. Ulug' bobomiz Amur Timur hazratlari aytgan ekanlar, ro'paramdan kelib menga qilich o'qtalganlarni kechirishim mumkin, lekin orqamdan turib nayza sanchganlarni hech qachon kechirmayman deb. Birinchi toifani mard odamlar deb bilsam, ikkinchi toifani xiyonatkorlar deb bilaman. Shantajchilar, sabotajchilar deb bilaman. Afsuski, Rustam Qosimov ana o'sha ikkinchi toifaga mansub. Yana bir gap, Rustam Qosimov Shavkat Miromonovichning balki dushmani ham emasdir. Unga yomonlik ham sog'inmas. Lekin ochiq oydin, aniq tiniq aytishim kerak. Rustam Qosimov prezident g'oyalarining dushmani. Yangilanayotgan O'zbekistondagi adolat va diyonat mezonlarining dushmani. Bobosidan qolgan bo'lsa ham, birgina narxozda unga yaqin Qosimovlar dinastiyasi eng yog'li mansab kursilarini egallab olgan bo'lsa-yu, davlat maslahatchisi oliy rahbariyatdan turib korrupsiyaga botgan bu ilm dargohini beparvo, bemalol tamosha qilib tursa, bu adolatdanmi? Rustam Qosimov oyog'ini baralla cho'zib, shoxida yayrab o'tirgan daraxtni o'zi kesarmidi yoki kesishga yo'l qo'yarmidi? Yo'q, albatta. Narxozdagi korrupsiya ildiziga bolta urishni prezidentning o'zi boshlab bergani ham bugun hech kimga sir emas. Boz ustiga bu tozalash tadbiriga prezidentning kadrlar siyosati bo'yicha yangi maslahatchisi Sherzod Qutbiyevning boshchilik qilishi keng jamoatchilik tomonidan qoniqish bilan kutib olindi. Negaki, narxozdagi jinoyatlarni oldin ham tergov qilish ko'p bo'lgan, lekin barchasi natijasiz tugagan. Yopiqlik qozon yopiqligicha qolib kelgan 27 yildan buyon. Chunki narxozdagi Qosimovlar dinastiyasining ildizini ochish uncha-muncha komissiyaning qo'lidan kelmaydi. Rustam Qosimov prezident maslahatchisi bo'la turib,
avlod ajdodlari qurshab olgan narxozdagi korrupsiyaning avj olishida asosiy rol o'ynadi va mustahkam zamin yaratdi. Ana shu narsa menga alam qiladi va to hanuz tinchlik bermay keladi. Ayni paytda biz narxozni yoppasiga yomonlash va qoralash fikridan yiroqmiz. Bu ilm dargohida pok va halol, fidoi va zahmatkash olimlar hamisha bo'lgan va hozir ham bor. Kechagi o'tmishda Muhammadjon Qoriyev va Murod Sharif Xo'jayevlar rektorlik qilgan davrda narxozning nufuzi naqadar baland edi. Bugun esa turli xil tasodifiy dinastiya vakillari, soxta olimlar bu qutlug ilm dargohini yer bilan yakson qildilar. Ko'pdan buyon narxoz desa, odamlarning ko'z oldiga bir guruh yalmog'iz va firibgarlar, ilm dargohidagi shaytonlar keladigan bo'lib qoldi. Bunga ortiq toqat qilib bo'lmaydi. Ana shu qora guruhning kattasi ham, mafiyaning otasi ham, prezidentning yonida turgan davlat maslahatchisi Rustam Qosimov egani bugun endi hech kimga sir emas. Jumladan yangi ish boshlagan komissiyaga ham. Rahbar shunisi bilan rahbarki, dedi Shavkat Mirziyoyev kuni kecha o'tkazgan selektor yig'ilishida. U nafaqat o'zining shanini, balki davlat idorasi obro'sini ham saqlashga mas'ul ekanini unutmasligi kerak. Prezidentning ana shu talabidan kelib chiqib, biz bugun dunyo o'zbeklarining ko'p ming sonli o'quvchilar auditoriyasiga, qolaversa butun o'zbek xalqiga, O'zbekiston oliy ta'lim mutasaddilari, arbob va akademiklar, olim va ziyolilar, talaba va nuroniylarga murojaat qilamiz. Siz o'z hayotiy tajriba va kuzatuvlaringizga tayanib, prezident g'oyalariga xiyonat qilayotganlarni fosh etishda jonbozlik ko'rsatasiz degan umiddamiz. Ayni paytda bu bahs va munozaraga haqqoniy bahoni ham siz berasiz, so'nggi nuqtani ham siz qo'yasiz. Rustam Qosimov oliy ta'limning kattasimi yoki mafiyaning otasimi? Ismat Xushov dunyo o'zbeklari bosh muharriri 1-24 noyabr 2019 yil Toronto shahri Kanada. Demak 24 noyabr kuni e'lon qilingan bu maqola bugun 14 dekabrga kelib ikkinchi qismi e'lon qilinish arafasida biz uni uchinchi qismini ham allaqachon tayyorlab qo'ydik. Chunki Rustam Qosimov haqida Toshkentdan kelayotgan materiallar shu qadar ko'pki, biz keyingi maqolalarni o'qisangiz uni va uni boshqa yaqinlarining jinoyatlaridan xabardor bo'lasiz va shunday odamlar bugun Shavkat Mirziyoyevning yonida turishga ma'naviy haqqi bormi degan savol sizning ham qalbingizni qiynab boshlaydi. Xo'p, mana ko'rdingiz. Men mana shu oxirgi nimani o'qib berayotganda shu qadar qiynalib, jon kuydirib gapiramanki, sog'lig'imga zarar bu, davlat ham chiqib ketadi. Nima uchun prezidentning yonida har tomonlama pokiza odamlar turish kerak bugun? Chunki bugun mamlakatda yaxshilik va yomonlik, izgulik va yovuzlik o'rtasidagi kurash eng baland pardaga chiqdi. Prezident deganda odamlarning ko'z o'ngida adolat, diyonat dek Xizr Xo'ja, haligi Xizr bobomiz namoyon bo'lyapti. Shu qadar yaxshi ishlar bo'lyapti. Lekin ayni paytda prezidentning yonida men tilga olgan odamlar borki, bulardan prezidentni ogoh etish jurnalistlarning vazifasi. Demak aziz do'stlar, biz 28 minutlik bu dasturimizda Ozodlik radiosi bugun narxozda boshlangan o'sha 6 dekabr kuni ishdan olgan narxoz, noyabr kuni ishdan ketgan narxoz rektor Bahodir Hodiyev masalasi va bugun narxozda olib borilayotgan o'sha komissiyaning faoliyatiga bir nazar tashlabdi Ozodlik. Biz mana shundan kelib chiqib o'zimizning surishtiruvlarimizga oid maqolalarni e'lon qildik. Ayni paytda biz bugun ham ba'zi bir yangi maqolalarni kecha e'lon qildik, bugun e'lon qilyapmiz. Rustam Qosimov nafaqat o'zi, uni kadrlari ham O'zbekistonni bugungi siyosatiga dog' tushiryapti. Bularni biz bemalol O'zbekiston prezidentining kemasidagi xoinlar deb atasak bo'ladi. Rustam Qosimov o'ziga o'xshagan jinoyat botqog'iga botgan bir jurnalistni, bosh muharrir bo'lib ishlagan bir yigitni, urilib surilib odamlardan pul olib hanuz bermay yurgan bir mustaham bolani Milliy tiklanish partiyasi rahbarlariga zug'um qilib, uni o'rinbosar qilib qo'yib, bugun u kimsan shunday bir mashinnik bola O'zbekiston televideniyasidan chiqib Milliy tiklanish partiyasining lideri sifatida
zangori ekrandan turib 35 million xalqimizga aql o'rgatyapti. Men bugun aytishim kerak, 22 dekabr saylovlarida milliy mana bu nima edi u? Milliy nima edi uni oti? Milliy tiklanish partiyasi mana shu yigitlar tufayli juda katta mag'lubiyatga uchraydi. Men Abduqodir nimaga aytishim kerak Qodirovga, keldi Qodirovning o'g'liga. U kimlarni olib kurashga kirdi? Bugun o'zbek xalqini oldida Mirziyoyevday prezident turgan paytda kimlar ekranlardan chiqib odamlarga vaz o'qiyapti? Mashina, haligi mashinniklik nimasiga botgan, panjalari jinoyatga botgan, butun o'zbek jurnalistikasini g'azab va nafratiga uchragan odamlarni yana ko'tar-ko'tar qilishdan kim manfaatdor? Bu prezidentga juq ruparasidan kelib nima emasmi? Haligi orqasidan xanjar urish emasmi? Biz bu masalani keyingi dasturlarimizda o'sha maqolani o'qib beramiz. Bugun biz u maqolani yana davomini e'lon qildik. Hozirgina mana dunyo o'zbeklarida mana ko'rsatishim mumkin sizga. Demak, O'zbekistonda kurash, yaxshilik va yomonlik o'rtasida kurash davom etadi. Mana sizga Milliy tiklanish demokratik partiyasi raisining o'rinbosarini jinoiy xatti-harakatlari haqida ikkinchi bir materialni e'lon qildik. Milliy tiklanish gazetasining ishdan haydalgan bir guruh sobiq xodimlari bizga bugun maktub bilan murojaat qilishdi. Demak, buni Milliy tiklanish partiyasi rahbarlari o'ylab ko'rish kerak va partiyani a'zolari kimlar sizlarni nomlaringizdan bugun gapirayotganini bilinglar, ertaga bu odam qamalib ketishi mumkin. Ertaga bu sharmanda bo'lasizlar sizlar. Milliy tiklanishni oyoq osti qilmanglar. Tasodifiy odamlarni nimalarini olmanglar. Kim tepadan turib qanaqa odamlarni tavsiya qilyapti? Prezident siyosati bilan shug'ullanuvchi xalqaro, mana bu O'zbekistonda prezident obro' e'tiborini tiklovchi tashkilotlar qayerga qarayapsizlar sizlar? Kimlarni bugun zangori ekranlardan chiqarib, kimlarni partiyaga tavsiya qilyapsizlar? Partiya rahbarligiga. Bu meni O'zbekiston oliy rahbariyatidagi mana shu bolani tavsiya qilgan Rustam Qosimov va uning atrofidagilarga murojaatim. Mayli, biz buni keyingi dasturlarda davom ettiramiz aziz do'stlar. Bugungi dastur shu yerda yakuniga yetadi. Biz yarim soat 15 minutdan keyin ikkinchi dastur bilan huzuringizga chiqamiz. Omon bo'ling.